men buni ham qo'shaylik. Bachadon tushishi, qin devori tushishi 3-4 darajasi bor. O'shalarda ham pulini shilaman deb bilib-bilmay qilib yotibdi-yu, o'shani aytish kerak. Lazerda qin toraytirgandim, umuman natijasini sezmadim. Sizda ham shunaqa holat bo'lganmi? Keling, oldin lazer nima ish qilishini va u nimaga kerakligini bilib olamiz. Ayollarning qini tor bo'lishiga sabab ularning qinidagi burmalari. Vaqt o'tib bu burmalar tekislanib ketadi. Shuni hisobiga xuddi qin kengaygandek tuyuladi. Lazer esa shu burmalarni ayrim muddatga hosil qilib beradi. Hechim bo'lmadi. Lazer esa shu burmalarni ayrim to'g'ri bo'lyapti-da. Bir qancha vaqtga. Lazer esa shu burmalarni bir necha vaqtga hosil qilib beradi. Lazer bittada ta'sir qiladigan holatlar kam. To'liq kurs 3 martani tashkil qiladi. Chunki bittada kuchlanishda lazer qilinsa, qin devorlari kuyib ketishi mumkin. Shunda siz qin torayishini o'rniga uni kuyishiga ega bo'lasiz. Agarda qinda shamollash kuchli bo'lsa, bachadon va qin devorlarini tushishini 3-4 darajasi bo'lsa, lazer muolajasi umuman yordam bermaydi. Aynan shuning uchun men hamma ayollarga aytaman. Oldin kresloda sizni ko'rikdan o'tkazaman. Agar lazer muolajasi sizga yordam bersa, men qilib beraman va necha marta qilish kerakligini aniq aytaman. Lazer yordam bermasa, sizni operatsiyaga yuboraman. Endi esa o'zingizni tajribangiz bilan bo'lishing. Siz lazer muolajasi qildirganmisiz? Sizda qanaqa natija bergan?